Ma'lumotlarga ko'ra, 2023-2024 yillarda mamlakatimizda umumiy quvvati 3297 megavatt bo'lgan quyosh va shamol elektr stansiyalari foydalanishga topshirildi. Endi mazkur quvvatlarda ishlab chiqariladigan elektr energiyani to'g'ri sarflash va uni oldindan prognoz qilish imkonini beruvchi yangi model ham ishlab chiqilmoqda. Hozir shu haqda. Kelajak energiyasi, yashil energiya. Bugun mazkur istiqbolli yo'nalishni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Serquyosh zaminimizda esa buning uchun yuqori potensial mavjud. Shu maqsadda 2030 yilga borib mamlakatimizda umumiy quvvati 15 ming megavattdan ortiq bo'lgan quyosh va shamol elektr stansiyalari, 2500 megavatt quvvatga ega gidroelektr stansiyalarini ishga tushirish maqsad qilingan. Demak, salohiyat bor, rejalar istiqbolli. Endigi vazifa mazkur quvvatlardan samarali foydalanish, uni to'g'ri taqsimlash va yil davomida ishlab chiqariladigan elektr energiyani oldindan prognoz qilgan holda taqsimotini to'g'ri yo'naltirish oldindagi ustuvor vazifalardan. Shu maqsadda Energetika vazirligi huzuridagi qayta tiklanuvchi energiya manbalari milliy ilmiy tadqiqot instituti tomonidan yangi model ishlab chiqarilmoqda. Ahamiyatlisi shundaki, mazkur model elektr energiyasini tejash bilan bir qatorda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan katta avariyalarni oldini olishga xizmat qiladi. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan bugun kunda O'zbekistonda qayta tiklanuvchi energiya manbalari juda ham jadallik bilan rivojlanib bormoqda. Yaponiya bilan birgalikda o'sha quyosh radiatsiyasini kvazi vaqt oralig'ida bashorat qilish loyihasi amalga oshirilmoqda. Mana bugungi kunda O'zbekistonda o'rnatilgan 22 meteostansiya va sun'iy yo'ldoshdan olingan ma'lumotlar asosida institut mutaxassislari tomonidan alohida dastur ishlab chiqilib, o'sha dastur yordamida bashorat qilish olib borilmoqda va bu o'z natijasini berishni boshladi. Loyihada geoinformatsion texnologiyalar, sun'iy intellekt va neyron tarmoqlar yordamida ma'lumotlar tahlil qilinadi. Zamonaviy raqamli texnologiyalar yordamida atmosfera shaffofligi koeffitsienti, shamol tezligi va harorat anomal o'zgarishlari kabi parametrlar yuqori aniqlikda tahlil qilinadi. Har bitta hudud bo'yicha, demak, quyoshdan qancha energiya keladi va uni qancha qismini foydalanishimiz mumkinligi bo'yicha yalpi salohiyat hamda texnik xaritalar ishlab chiqildi. Bu yerda misol uchun biz O'zbekistonda quyosh energiyasi salohiyatini, demak, o'rtacha kunlik va yillik yig'indi radiatsiyasi bo'yicha kuzatishimiz mumkin. Demak, bulut yer sathiga yetib kelgan radiatsiyaga ta'sir qiluvchi eng asosiy omil hisoblanadi. Ushbu omilni aniqlash juda qiyin, murakkab. Buni, demak, turli xil usullar bor, ya'ni sun'iy yo'ldosh kuzatuvlari va yer sathidagi kuzatuvlar. Ushbu yo'nalishda ham bizda ham ishlar olib borilyapti. Hozirgi paytda Toshkent shahrida osmonni bulut qoplash darajasini va bulutlarda dinamikasini kuzatish borish uchun institutimizni tom qismiga, demak, Sky Imager qurilmasi qo'yilgan va unga laboratoriyamiz xodimlari tomonidan dasturiy ta'minot ishlab chiqilib, osmonni 360 gradusda har 2 daqiqada kuzatib olib borilyapti va ushbu kuzatuvlarda osmonning necha foizi bulutlangan va buning ta'sirida radiatsiya qanchaga kamayganligi, demak, tasdiq qilinyapti. Sirasini aytganda, mazkur loyiha orqali energiya ta'minotini barqarorlashtirish, tejamkorlik va eng muhimi aholini ishonchli va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash ko'zda tutilgan.